Surxon vohasi haqida gap ketsa, ko'z oldimizga qadim tarix, Amudaryo va Surxondaryo bo'ylaridagi ko'hna manzilgohlar gavdalanadi. Dar haqiqat bu hududning o'tmishi va madaniyati ming yillar bilan o'lchanadi. Biz bugun viloyatning ana shunday muborak maskanlari haqida so'z yuritmoqchimiz. Surxondaryo büyük ulamolar maskani, Hakim Termiziy, İmam Termiziy, Sofi Ollayor, Muhammad Zohid, Hoja Aloviddin Attor bu ro'yxatni yana davom ettirish mumkin. Bugun viloyatning qaysi bir tumaniga bormang, albatta biror bir ma'rifat maskani yoki muborak qadamjoyga duch kelishingiz tabiiy. Denov shahridagi Said Otaliq madrasasi ana shunday ziyo tarqatuvchi qadimiy o'quv dargohlaridan biri bo'lgan. Hozir ko'rib turgan holatimiz bu qayta rekonstruksiya qilingan holat hisoblanadi. Qayta ta'mirlanib chiqdi. O'zi asl holiga eng maksimal darajada yaqin bo'lgan bir holatda qayta tiklandi. Madrasani bu hududda qurilishiga oid bir qancha manbalar bor. Ya'ni qachon qurilganligiga oid. Bu madrasaning qurilishiga sababiyat aslida Hoji Aloviddin Attor vali hazratlari bilan bog'lashadi. Hoji Aloviddin Attor vali hazratlari 1400-yilda Denov shahrida vafot etgan va Denov shahrida joylashgan Ostona bobo qabristoniga qo'yilgan. Bu kishining mashhur shogirdlari bor. Ya'ni Naqshbandiy sulukini davomchi sifatida ko'riladi. Bütün dünya boyunca Naqshbandi sülükleri devamçılar sıfatı etraf ettilerdi. Yakup Çarxi, Mevlana, Aloviddin Attorning şagirdleri hisoblanadi. Bu yerde bular müderrislik faaliyetlerine oborgan, ta'lim bergan ve aynı paytda Naqshbandi tariqatini namoyandalar sifatida tariqat vakillarini yetiştirgan. Yana bir manbada, yani Tuhfatul Xoni asarida ise, aynan shu Said Otaliq madrasasining qurilishi 1800-yildan 1826-yillarda hukmronlik qilgan o'sha Buxorodagi Amir Haydar davri bilan bog'lanadi. Amir Haydarning demak o'sha paytdagi nimalari, ya'ni Otaliq sifatida faoliyat yuritgan Said Otaliq nomi bilan ham bog'lanadi. Ya'ni shu Said Otaliq bir muddat shu Denovda faoliyat yuritgan ekan, ya'ni bek sifatda aynan shu o'sha kishining homiyligi ostida demak bu Said Otaliq madrasasining qurilganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Ma'lumotlarning keltirilishida aynan Buxorodagi Ko'kaldosh Mir Arab madrasalarining qurilishida uslubida qurilgan bo'lib, demak pishig'ishdan o'sha ya'ni islom an'analariga mos holatda misol uchun islom dinining muqaddas kitobi Qur'oni Karimda 114-ta o'sha surani misol tariqasida oladigan bo'lsak, aynan o'sha diniy maskan yoki dunyoviy ta'lim beriladigan maskan sifatida 114-ta xonalari, o'sha paytdagi hujralari mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Hozir ham demak guvoh bo'lib turibmiz bunga. Said Otaliq madrasasi Buxoro va Toshkent uslubida qurilgan bo'lib, u bizga poytaxtning Chorsu bozoriga kiraverishdagi Ko'kaldosh madrasasini eslatdi. Buni qarangki, ikki madrasa bir xil davrda qurilgan ekan. Shakl shamoyili ham o'xshash. Bu madrasani qurilishi aslida bir necha taxminlar bor. Shulardan ba'zilarini aytib o'tamiz, ilmiy asosga ega bo'lganlarga esa 1536-yilda Buxoroda qurilgan Mir Arab madrasasi uslubida qurilgan madrasa hisoblanadi. 16-asrga oidligi haqida ma'lumotlar keladi.
13. asrga oid haqida ham ma'lumotlar keladi va 19. asr oidiga. Biz hozir shularni bir-bir ko'rib chiqishga harakat qilamiz. 16. asrga oid bo'lgan madrasalar Buxoro 1536 yılda Mirarab madrasası bu üslubda yagona madrasa. Ungacha bunaqa üslubdagi madrasalar kuzatilmaydi. Demek bu madrasa bu keyingi davrga oidligi haqida bizga dalil sifatida berishimiz mumkin bo'ladi. 13. asrga oid manba deyotganimiz Bahrul Asrar asarida keltiriladi. Denovda ikkita xonaqoli madrasa borligi haqida qaydlar keltirilgan. Abdulkarim Dotxo davrida qurilgan degan taxmin bor, u 19. asrda. Lekin biroz oldingi aytayotgan Bahrul Asrar asarida kelgan ma'lumotga ko'ra bu 17. asrda. Mayevni ham fikrlari bor, rus tadqiqotchi olimi 1897 yillarda olib borgan tadqiqotlariga ko'ra 17. asrga oidligi urg'ulanadi. Keyingi davrda olib borgan tadqiqotlarga ko'ra albatta 17. asr nimasi ko'proq urg'u beriladi, bu yerda qurib bitkazilganligi. Albatta bu uzoqroq vaqtda qurilgan. Qurilishi 16 yil davom etganlik haqida ma'lumotlar bor. Biz ushbu ko'kna me'moriy obidani qurilish tarixi bilan qiziqdik. Asrlar davomida ma'rifat maskani sifatida xizmat qilib kelgan Said Otaliq madrasasi Xo'ja Aloviddin Attorga atab bunyod etilgan. Ulzot xalq orasida Shayx Attor Vali nomi bilan mashhur bo'ldi. Denovdagi Said Otaliq madrasasiga kelganimda beixtiyor ko'z oldimda bobom Mulla Jo'ra Oxin Vahshimoriy hazratlari, qolaversa tog'oyim Hoji Abdulhafiz hazratlari bilan bo'lgan voqealar ko'z o'ngimda paydo bo'laveradi. Bobom 40 yil ilm olib, bu 1907-8 yillarga to'g'ri keladi. İlim alıp kelganlardan keyin Buxoro amirining fatvosi ila Hisor bekligida imom xatib imomli domla bo'lib tayinlanadilar. Endi o'sha yerda to 1920 yilgacha ishlaganlar qizil askarlarning bosqinchiligi tufayli vaziyat chuqurlashgach bobom ushbu dargohda mudarris bo'lib ishlaydilar 1920 yillar. Vaziyat yana qiyinlashgan. Qiyinlashgandan so'ng bobom Vahshvordagi ona qishloqda joylashgan Vahshvordagi Sofaliyor masjidda imom domla bo'lib ishlaydilar. Endi tog'am bilan bo'lgan voqea 1000 o'tgan asrning 70-chi yillari edi. Rahmatli bobom meni olib kelib bir voqeani aytib beruvdilar. Otalari shu yerda mudarris bo'lgan paytlari yurganlar shu hovlida oftoba quyoshning taftida qaynaganligini aytib beruvdilar-da. O'shani tog'am aytib berganlar qachon beshigiga tashrif buyursam o'sha voqealar ko'z o'ngimdan paydo bo'laveradi. Va o'sha tog'am har hujrani ko'rsatdilar. Bobomning mudarris bo'lib ishlab o'zlarini alohida xonalari shu mana shu yerda borligini ko'rsatdilar. Keyin Hisor bekligi shu atrofdagi bekliklardagi ilm dargoh madrasalarda talabalar bitkazish jarayonida eng oxirgi imtihonni bobom olar ekanlar. Madrasa binosi haqida so'z ochishdan avval Xo'ja Aloviddin Attor haqida ikki og'iz ma'lumot berib o'tishni joiz deb bildik. Hazrat Xo'ja Aloviddin Attor Naqshbandiya tariqatining ulug' piri, avliyo, silsilai sharifdan 17-chi xilqadagi murshid, alloma bo'lgan. Asl ismlari Muhammad ibn Muhammad al-Buxoriy bo'lib, Attor deyishlariga sabab ul zot sharifdan hamisha xushbo'y hid anqib turgan. Suhbatlari ham yoqimli bo'lgan ekan. Bu Aloviddin Attor faoliyatiga bag'ishlanishi bu naqshbandilik va diniy ta'lim bilan va jo'ybor shayxlari ham albatta katta ta'sirga ega bo'lgan diniy ulamolar hisoblanardi.
Bu sababi yetdan bu nimasi Denovda qurilishga nima qildi? Ular ham bu yerda o'zini mulkiga ega edi, yer mulklari ajratilgan edi. Denov hududlaridan Buxorodagi Joybor shayxlar, bu Joybor joy nomlariga hisoblanadi. Joybor shayxlariga yer berilgan bu hududlardan. Nafaqat bizni hozirgi Surxondaryo, Qashqadaryo hududlaridan bir qator yerlar berilgan. O'sha yerlarni ular mustaqil idora qilgan, mustaqil boshqargan. Bu sababdan bu yerda ular madrasa qurilishida tashabbuskor bo'lishgan. Xo'ja Aloviddin Attor asli buxorolik bo'lib, tasavvuf ilmini keng yoyish maqsadida oilasi bilan Surxondaryoga ko'chib keladi. U umrining oxirigacha Denov shahrida yashaydi. Hazrat Aloviddin Attor o'z zamondoshlariga tasavvuf, tariqat ilmidan ta'lim beradi. Osha Muhammad Porsoning maqomati Shayx Attor Vali asarida keltirilishicha aynan shu Xo'ja yani Shayx Attor Vali Naqshbandiy bobomizning demak kuyovlari bo'lgan ekan. Aynan shu 1300 demak 89 hamda 1396 yillarda aynan shu Naqshbandiy bobomiz vafot etganlaridan keyin Shayx Attor Vali Hazretleri demek Denovga kelgan ekanlar. Yani o'sha tariqatni o'sha hududlarga yoyish maqsadida. O'rta asrlarda Denovda yagona madrasa bu shu hozirgi turganimiz Saido tarix madrasasi. Bundan boshqa madrasa haqida tarixiy ma'lumotlar yo'q. Ya'ni bo'lmagan. Hozirgi turgan hududimiz Denovning markaziy hududi hisoblanadi. Bu o'rta asrlarda markazi bo'ldi bu hudud. Mana shu turgan binomizdan shimolga tomon yurganimizda taxminan 200-250 metr masofada Denov qo'rg'oni joylashgan. Bu Denov qo'rg'oni Denov bekligining markazi sifatida bo'lgan va madrasani qarshisida xonaqo, uni atrofida esa bozor bo'lgan. Mudofa devorlari bilan o'ralgan katta bir hudud, Denov qo'rg'oni esa Denov bekligining markazi sifatida e'tirof etiladi. Bu Qizilsuv daryosi bo'ylab Denov qo'rg'oni mudofa devori bilan o'ralgan hisoblanadi va bu yerda o'shanaqa harbiy boshqaruv, diniy kabi ma'muriy binolar joylashgandi va bu yerda juda katta bir bozor bo'lgan. Hazrat Aloviddin tasavvuf ilmining bilimdoni sifatida tanilgan va ko'plab shogirdlar yetishtirgan. Xo'ja Aloviddin Attor buyuk tasavvuf ilmi namoyondasi Bahouddin Naqshbandiyning davomchisi sifatida e'tirof etiladi. Hazrat milodiy 1400 yilda vafot etadi. Said Otaliq madrasasining bunyod bo'lishi endi hozirgi paytda 2 xil, 3 xil qarash mavjud bo'lyapti. Misol uchun olishimiz mumkin Said Otaliq madrasasining qurilishida ya'ni tasavvuf ilmining yetuk olimi Bahouddin Naqshband tarixi bilan bog'lasak bo'ladi. Bahouddin Naqshbandiyning demak ikkita asosan xalifalari mavjud bo'lgan ekan. Ulardan misol uchun Xo'ja Aloviddin Attor Vali hamda Muhammad Parso, Xo'ja Muhammad Parsolarni olishimiz mumkin. Xo'ja Muhammad Parsoning maqomati Xo'ja Aloviddin Attor nimasida risolasida shunday ma'lumotlar keltiriladiki, Xo'ja Aloviddin Attor Naqshbandiyning demak kuyovlari bo'lganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Kuyovlari bo'lgan, aynan demak to'liq xizmatida bo'lgan Naqshbandiy bobomiz demak vafot etganlaridan keyin demak Denovga kelgan ekan. Va bu sana 1389 yillar bilan 89-92 yillardagi ma'lumotlar bilan izohlashimiz mumkin. Lekin aynan Xo'ja Aloviddin Attor Vali bobomizning demak tarixga hissalari aynan Naqshbandiylik tariqati o'zi olgan tariqat hamda aholi tomonidan Naqshbandiylik tariqatini jamlanishida asosiy kitob holatda keltirilishi katta hissa qo'shgan ekan. Madrasani qurilishiga keladigan bo'lsak, madrasa to'g'ri turli shaklda qurilgan. Buxorodagi aytganimiz Mirarab madrasasi qurilgan bizni janubiy hududlarimizda yagona madrasa hisoblanadi. Bu madrasa ikki qavatli.
40 metreden uzun hesaplanadı boyu, eniği ise 20 metreden uzun. Bu madrasanın hücreleri dini mana taşıganlığı için 14 takılı bilgilengen. Bu yerde madrasada, Buxoroda madrasalar kabi uzoq yillik, hatta 12-16 yilgacha bo'lgan madrasa ta'limi ham davom ettirgan haqida ma'lumotlar bor. Bu yerda mudarrislar 1917 yil boshlarigacha hatto bu yerda o'z faoliyatini davom ettirgan. Undan keyin to'xtatilib 90-yil yillarda boshlandi yana qaytadan. Shu bilan birgalikda bu madrasasini qurilishida homiylik qilgan shaxslar sifatida tarixiy shaxslar sifatida Joybor shayxlar keltirishimiz mumkin. Joybor shayxlarda katta moliyaviy imkoniyatlar mavjud edi ularda. Xususan 1611-1642 yillarda İmom Qulixon davrida İmom Qulixonni singlisiga uylangan Joybor shayxlardan Tojiddin Hoji Joyboriy Dino hududlarda ham o'zi uchun xitob bo'lgan yerga egalik qiladi. Bu yerlarni esa shu bilan birgalikda masalan Qashqadaryo hududida Hisor bekligi hududlarida ma'lum bir yerlar berilgan. Shu bilan birgalikda moliyaviy yordam ham berilgan. Bular yerlarni o'zi mustaqil idora qilgan. Va dastlabki sarmoyani bu yerga kiritilishi ya'ni qurilishida Joybor shayxlari tashabbuskor bo'lgan. Madrasa 2 qavat bo'lib, 114 ta hujradan iborat. Poydevorning chuqurligi 5,5 metr. Madrasa shimoliy janub tomonga cho'zilgan 4-4 burchak tarixli burchaklariga guldastalar ishlangan. O'ziga xos loyiha asosida bunyod etilgan madrasa ilm ma'rifat maskani sifatida dong taratdi. Shuni aytish kerakki, madrasa qurilishiga bog'liq turlicha qarashlar bor. Shayx Xattor Valiy bobomizdan demak ikkita o'g'il farzandlar dunyoga keladi. Birlarining ismi demak Xo'ja Hasan Attor hamda ikkinchilarining ismi Husan Xo'ja Husan Attor hisoblanadi. Aynan demak bu Saydo Taliq madrasasining qurilishi bilan bog'liqligi aynan demak otalarining keyinchalik esa shu Shayx Xattor Valiy bobomizning demak nabiralari Xo'ja Yusuf Attor hamda Hasan Xo'ja Hasan Attor larning o'zlarining shu otalarining hamda ustozlarining tariqatlarini davom ettirib o'sha Shayx Xattor Valiy hazratlariga atab Saydo Taliq madrasasining qurilganligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Madrasa peshtoqining ikki yon tomonida ikki qavatli va uch ravoqli pesh ayvon bor. Peshtoq orqali kiraverishda miyon saroy birinchi bo'limdan iborat bo'lib, uning ikki yonida chortoq tarixli masjid va darsxona bor. Miyon saroy gumbazi qalqonsimon kanuslarga masjid va darsxona gumbazlari toqlariga tayangan. Usta me'morlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, usta me'morlardan o'sha Buxorolik usta Ahmad Mamat tomonidan qurilgan, ya'ni o'sha ustalarning boshisi o'sha Ahmad Mamat me'mor tomonidan qurilganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Endi asosan o'sha davrda bir savol tug'iladi-da. Misol uchun aynan bu hududda ham shig'ishlar tayyorlashning imkoni bo'lganmi yoki yo'qmi? Agar imkon bo'lmagan bo'lsa, qayerdan olib kelingan degan ma'lumotlar keltiriladi. Ba'zi manbalarda aytiladiki, shu pishiqishlar Buxorodan olib kelganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Ba'zi manbalarda aynan o'zimizni hozirgi Zahartepa mahallasi Dino tumanida joylashgan Zahartepada shu g'isht tayyorlaydigan maxsus o'sha hozirgi tilda aytganda zavodlar mavjud bo'lganligi haqida ham ma'lumotlar keltiriladi. Aynan o'sha hududdan olib kelib qurilish ashyolari bilan demak qurilganlik haqida ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Bu madrasa bilan birgalikda buni qarshisida xonaqoh ham mavjud bo'lgan. Bu xonaqoh 1929-34 yillargacha ham mavjud bo'lgan. Bu yillar davomida esa bu madrasani qarshisida xonaqoh buzib tashlangan. Uni g'ishtlari
o'sha davrga oid bo'lgan ma'muriy binolarga, vayzal kasalxonalarga, kasalxonalarga, maktablarga, harbiy gospitallarga, Dino tumanida joylashgan vokzalga ketadigan yo'lga hattoki bu g'ish plitalari yotqizilgan va hozir mavjud bo'lmagan Dino shahrida Sharq kino teatriga ishlatilgan, u ham hozir buzildi. Bu nimasi hozir saqlanib qolmagan. Umumiy bu qurilishiga keladigan bo'lsak, hozirgi bir holatida bu faoliyatini 90-yinchi yillar boshigacha o'zini davom ettirdi. O'tgan asrda faoliyatini to'xtatdi. 1990-yinchi va 94-yinchi yillar oralig'ida bu yerda madrasa o'z faoliyatini yuritgan. O'tgan asrda 50-60-yinchi yillarda esa madrasa faoliyatini to'xtatilgan. Madrasa hovli atrofida oldi chuqur ravoqli, ikki qavatli hujralar joylashgan. Pastki qavatdagi hujralar hajmi 4,5 ga 2,5 metr va binoning yuqori qismidagi hujralar hajmi 2,5 ga 2 metr bo'lib, tomi balxi gumbazli. Peshtog'i va ichki xonalarda miyonsaroy ravoqlarida ganchkori bezaklar va ichki bo'rtma qobirg'asimon muqarnas naqshlar saqlangan. Hujra derazalariga ganchdan panjaralar ishlangan. Tarixiy obida 1956, 1960 va 1972 va 1973 yillarda ilmiy o'rganilib, loyiha asosida ta'mirlangan. 17-chi asrda misol uchun Dino qo'rg'onining qurilganligi haqida ma'lumotlar keltiriladigan bo'lsa, bevosita demak bu hududda yashayotgan aholi keyin nafaqat bu hududda, balki qo'shni hududdan ham kelib bu yerga demak tahsil olishgan. Ya'ni birinchi navbatda misol uchun diniy muassasa sifatida deb qaraydigan bo'lsak, nafaqat diniy muassasa, o'sha paytdagi demak, ya'ni dunyoviy fanlardan ham demak ma'lum nimalar berilgan. Ya'ni ta'limlar berilgan. Shu bilan birgalikda o'sha paytdagi misol uchun 1991 yildagi va hozirgi paytda ham demak yashab kelayotgan misol uchun Mulla Usmonqul domlani olishimiz mumkin. Mulla Fahriddin domlalarni olishimiz mumkin. Bevosita demak o'sha insonlar bilan suhbatda bo'lganmiz yoki Muhammad Sharif Mahsum domlalarni olishimiz mumkin. O'sha yerda demak talabalarga xo'p arab tili grammatikasi, geografiya fanlaridan, matematika fanlaridan ham demak darslar berilganligi to'g'risida ma'lumotlar keldi. Ma'lumotlar bilan demak bevosita tanishishimiz mumkin. O'z davrida madrasada 400 dan ziyod talabaga dars berilgan. O'tgan davrlar mobaynida madrasadan turli maqsadlarda foydalanishgan. Misol uchun, o'tgan asrning 50-yinchi yillarida madrasa omborxona, kasalxona, hattoki otxona vazifasini ham bajargan ekan. Madrasa 1990-yinchi, 1999-yinchi yillarda ham islom dinining o'rta maxsus bilim yurti sifatida faoliyat ko'rsatgan. Keyingi yillarda madrasa binosi ta'mir talab bo'lib qolgandan keyin darslar to'xtatilgan. 1950-60 yillarda taxminan bu Dino hududida 48 mingga yaqin aholi bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor. Shaharning o'zinda esa 6-7 ming aholisi bo'lgan. Ya'ni biz hozirgi turgan hududlar bilan atrofdagi yaqin joylar, mahallalarda va bu endi bekliklar miqyosida kam sonli deb hisoblanmaydi, chunki shahar o'zida 7 ming aholisi. Shahar o'zida umumiy 48 ming bo'lgan. Dino aholisi 50 ming. Endi hozirgi nisbatan 9 barobar kam. 450 ming bo'ldik hozir. 400 mingga yaqinlashdik, oshdik. Bu madrasa qurilish ishlari yakunlangandan so'ng hozirgi faoliyati Surxondaryo viloyatida joylashgan qo'riqxona ixtiyoriga berilgan. Madaniy meros obyektlarini asrash qo'mitasidan bularga o'tkazildi. Hozir bular o'z faoliyatini olib boryapti bu yerda. Shu bilan birgalikda Dino tadbirkorlik pedagogika instituti bilan hamkorlikda bu yerda madaniy kechalar tashkil qilinyapti. Har xil uchrashuvlar o'tkazilyapti. Rasmiy bo'lgan bayramlarni aynan jonli tarzda tariximiz bilan bog'langan bir holatda
ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Dino tadbirkorlik pedagogik instituti professor o'qituvchilari tomonidan va Termiz davlat universiteti professor o'qituvchilari tomonidan bu hududlar tarixi qaytadan o'rganilmoqda. Dino bekligi tarixi, Qushbegi arxiv ma'lumotlariga asosan, arxeologik ma'lumotlarga asosan Dino tarixi qaytadan yangidan o'rganilmoqda. Aslida muazzam maskanning qayta rekonstruksiya qilinishi ham keyingi yillarda mamlakatimizda muqaddas qadamjolar va tarixiy obidalarni qayta tiklab, ziyorat turizmini rivojlantirishga, yurtimizda yashab o'tgan buyuk allomalarni dunyoga keng tarannum etishga qaratilayotgan yuksak e'tibor samarasidir. Ikki qavatli muqaddas inshoot qayta rekonstruksiya qilingach esa mahalliy va xorijlik sayyohlarning eng sevimli maskanlardan biriga aylandi. Bugun bu maskandan sayyohlarning qadami uzilmaydi. Vaxshivor Surxondaryo viloyatining eng so'lim maskanlaridan biri hisoblanadi. Pirvo qor tog'lar, go'zal tabiat hamisha odamlarni o'ziga ohanrabodek tortib turadi. Go'zal Vaxshivorning yana bir diqqatga sazovor jihati bor. Bu muborak qadam joylar. Dengiz sathidan salkam 1.5 metr balandlikda Sofi Ollayor ziyoratgohi ana shulardan biri hisoblanadi. Aslida Sofi Ollayor kim bo'lgan? Bu haqida kelgusi ko'rsatuvlarimizda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz.